Salom, qizlar, uzr, 1 minut vaqtdan olsam maylimi? Shu Askonda video olyap turgandik. Shu brend face'imiz kelmay qoldi. Shunga videoga tushib berish iloji bormi sizlarda? Yo'q, tushib berolmaymiz. Ha, tezda bitardi, agar videomiz tushib bersangiz, ajoyib sovg'alarimiz bor Askontdan. Iloji bo'lsa, tezda bitkazamiz videoni. Vaqtimiz oz, lekin imkon qadar tez bo'lsa. Albatta. Mayli deymiz. Yuringlar, rahmat kattakon. Bu tashqaridagi joylarimiz, bu tarafdan servislar ko'rsatiladi. Oilaviy, do'stlar bilan kelsanglar ham bemalol bo'ladi sizlarga Askontimiz. Ishlayapsizlar. Marhamat. Vitrinamizda 20-30 xildan ortiq shirinliklar bor, bir-biridan shirin bo'lgan. Sizga chiroyli joylaydi. Yuringlar, bo'lmasa sizlarni menyu bilan tanishtiraman. Sizlarni menyu bilan tanishtiradigan bo'lsak, muzey ichimliklar yoki salatlar, турецкий ovqatlarimiz bor, pitsa, pide, steyk yoki kotleti, tovuqli narsalarimiz bor. Masalan, kichik dasturlar, oilaviy kelsalar, tug'ilgan kunlar, har xil dasturlar o'tkazishimiz mumkin. Oilaviy, juda ham shinam, ajoyib servis ko'rsatamiz. Sizlar tanishtiradigan bo'lsam, joylarimiz ko'pchilikka mos bo'lsa, bu tarafdan tanishtiraman sizlarni. Xush kelibsizlar. Sizlarning mahitoylar. Askontimizda birinchi o'rinda tozalikka e'tibor beramiz. Aynan yana bitta narsa, klientimizga mehr bilan, xushmuomalalik bilan xizmat ko'rsatamiz. Tayyor bo'lsanglar, kelib berasizlar, съёмка qilib olaman, kulishib.